Do'stlarim, o'zim, qadrdonlarim, qarindosh urug'larim, jigarlarim, Andijon mashina bozoridan sizlarga eng arzon narxda beriladigan Gentra'larni ko'rsatganman do'stlar. Gentra, Gentra, Gentra deb kommentariyani portlatib o'rganlar uchun spetszakaz sizlar uchun jigarlar faqat. Xudo xolasa, aytilgandek 5000 kami bor Gentra'lar bor, bankda puli bor do'stlar. Undan tashqari bes probeglar ko'rsatdim va undan tashqari bank deydimi, nasiya savdo deydimi, kutib olishgan deydimi. Hozir ham 1000 molimni sotaman, qo'yimni sotaman, kutib turaveraman deydigan mashina purishlar bor-da. Shunaqalar ko'rsatganman, videoni oxirigacha ko'ringlar. Dehqon, dehqon deysizlar, lekin do'stlar shunaqa holatda keladi, shunaqa holat bo'ladi. Mashina purish dehqondan arzon berib yuboradi. Nimagaki puli zaynat bo'lib qolgan bo'ladi. Kam qo'yib ustiga mayli shuni divizioner qilib aylantiray deb arzonroqda berib yuboradi do'stlar. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rish tavsiya qilaman akalar. Yaxshilab joylashib olinglar. Qora choy, ko'k choy tanlab olib, telefonni yonbosh qo'yib, televizorda uzoqroq o'tirib olib do'stlar, oxirigacha ko'rsanglar, video davomida sotilganlarni ham ko'rsatib ketganman va do'stlar ruxsat bermaganlarni ham narxini yilini bilib ketganman. Videoni pauza qilmasdan so'raganman. Faqat xalq uchun biz do'stlar xizmatdamiz. Xalq bo'lsa bizni bitta like bilan poddeshka qilib qo'ysa, shuni o'zi yetarli bo'lsa. Zamon rivojlanyapti. Men qayerda ko'rsatyapman, sizlar qayerda ko'ryapsiz do'stlar. Siz uyda yotib, oyog'ingiz osmonda qilib videoni ko'rishingiz, xudolasa biz o'zimiz ta'minlab beramiz. Buni minnatdorchiligidan sizdan 1 so'm pul so'ramaymiz. Faqat kana shu like tugmachasini bosib qo'ysangiz, shuni o'zi yetadi. Kanalga obuna bo'linglar, 1 million bo'lyapmiz. Xudo xolasa yil oxirigacha 2 million qilish niyat bor. Bosaverasizlar. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyon mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar Sofsavdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plaj, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Akalarim, Gentra'dan bosyapmiz. Hozir poli mayalardan ham hammasini ko'rsataman. 2023 kraskasi qanaqa aka buni? Pozitsiya qanaqa? 3 faqat luki yo'q. ABS-i bor do'stlar. Hamma yo'g'i bor xullas, bitta faqat luki yo'q xolos. O'zlar bilasizlar. Kraskasi toza dedingiz-a? Yurganichi? 51000 yurgan do'stlarim, salonlarni bitta ko'ramiz holatini. Medical putlari ham bor ekan do'stlar, video registrator, TF monitor, xullas mashina xudolasi tayyor. Gazichi aka buni. Gazlari bor do'stlar, metan gazlari bor. Texnik holat tuman kami yo'q. Pulini necha pul deyapsiz? 13500 kami bor. Variant barter, nasiya savdo. Bank orqali beraveramiz. Bozor qancha qilyapti buni? Endi so'rasam. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-622-70-07. Alloh aka bozoringiz bersin. Mana kimda? Sizlarda emas. Nechchi buninglar aka? Qayer banki bor? 2018 bankda tayyor puli bor do'stlar. Yurgani qancha buni? 132 000 yurgan ekan. Salonlarimiz ham bitta qo'ylar holatlari. Kraskalari chishib oldi burchida kriloda petnosi bor bo'lsa. Balonlarimiz ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'ldi aka, alohida o'tamiz la bu ularga. Motor, hadavoy, korobka. Zo'r aka, pulini arzonroq berasizmi o'zingizlarga? 1000 kami bor, banki bor, 3530 000 dan 1.5 million kami bor do'stlar. Bankdagi puli 43 oyga bor bo'lsa, uzib olishga bemalol olib ketsalar bo'ladi. Bemalol murojaat qilasizlar. Narga ham sizdan emasmi? Bizdan, u savdolar. Qoralar bor aka. Qora Gentra'lar bor. Mana do'stlar, Gentra'lar makoniga. Mo'lon yili necha aka? 18. Kraskasi qanaqa? Toza. Yurganichi? 130 000 yurgan, 2018. Bu mexanika korobka do'stlar. Bemalol murojaat qilib olasizlar, Evakor poliklari.
Gazi bormi aka? Gazlari bor. Texnik holatda kamchiligi yo'q. Dokumentlar sirasi bitadi. Bu do'stlar, ana shu 3 ta diskalarini qo'yib qo'ygan. Puli qancha buni? 9800 kami bor. Nima qilib berasiz? Bank qilib berasizmi, nasiya savdomi? Nasiya savdoga ham qilib bera olamiz. Nasiya savdoga necha pul? Bosh to'lov 5000 bersa, qilib bera olamiz. Andijon, Namangan, Farg'ona farqi yo'q, oy-moy uzolishga gaplashaveramiz do'stlar. Bu ham sizlardan. Xo'p, akalarim, yili necha aka buni? 22, eng puli. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 72 ming yurgan o'zini haloli. Kraskalari toza do'stlar, hamma yog'i bor mashina. Ko'ringlarchi, bemalol salonlarimiz ham holatlari, ko'rinishlari. Fulidan bu. Puli qancha aka buni? 14200. Kamini qilib beramiz. Buni ham variantga berib yuborasiz. Naqdkami? Bank orqalimi? Bozor necha pul qildi buni? 13400. Bermadinglarmi 13400? U ham sizlardan, a? Necha buningizlar? 22. Yurgani qancha? 27. Bu ham full. Tozami? Gazi bor. Benzin do'stlar, puli qancha buni? 14500 deyapmiz do'stlar, murojaat qila olasizlar. Probeglariga, kraskalariga javob aka, libo joyga tekshirtirib olaveradi. Bo'laveradi. Buni qanaqa qilib beramiz? Bank qilib beramizmi, naqdkami? Bank ham do'stlar, naqdga ham sotaveramiz. Nasiya savdogachi. Variant necha pul bosh to'lov qilsin? 8000 bersa, oy-moy do'stlar, uzoq ishga gaplashamiz. Telefon nomerini ayting. 90 622 7007. Akalar, mana shu yerda o'zida bir 5 ta jentra turibdi. Hammasini chiroyli qilib, kelishtirib narxlarini qilib beramiz. Nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 22 kraskasi chaki. Yurgani qancha? 30 ming yurgan. Puli qancha buni? 14000 dan beramiz. Bunisini do'stlar 14 mingdan o'tib beramiz. Qani? Chihol, puli, magnitofon, to'tta yumshoq balon, mechkalari bor do'stlar, mashina, benzin. Orqa tomonlarini ham ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari telefon qilaverasiz. Qancha buni puli? 14 ming o'tib beramiz do'stlar. Telefon qilinglar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, Andijondamiz, mana sizlarga yana bitta jentra. Boy akam o'tiribdi. Shay, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Puli necha pul edi? 14000. Yilichi? Buni do'stlar, oldingi videoda ko'ramiz. 21-yil 14000 ukam kami bor deyapti. Buni ham menimcha qo'shgan bo'lsam kerak. Qo'shmaganlardan chiroyli qilib ko'rsatib qo'yaman akalari. Xo'p. Boy aka, sizdan bu jentra necha yil? 25. Qayerda mashinasi? Kraskasichi? Oldida bor. Oldida bor, 20 ga 21 sizlarga jentra do'stlar, ko'ringlarchi. 4-chi pokoleniya metanlari bor. Balonlarni ko'ryapsizlar. Probegini qancha dedingiz aka? 73 ming yurgan, salonlarimiz ham bitta ko'rib bahosini berasizlar. Tonirovkalar qilingan. Ana sizlarga mutamollardan ham ko'rinishlari. Puli qancha aka buni? 10500 akalar kamini qilib beramiz. Variant barter bank. Naqd. Bozor necha pul qilyapti? Yashayapti. Telefon nomeringiz. Ha, telefon ishlatmayman. Yana bo'lsa. Qanday yashayasiz bu zamonda telefon ishlatmasangiz? Shafan, buni chi yili necha? 20. Kraskasi chi? Toza. Fuludan ha bu? Yurgani qancha aka? 113 ming. Abez, mabez do'stlar, maytafon, soat, luk 113 ming yurgan edingiz. Amerikanka optra do'stlar. Rullari Malibu. Gazlari metan, 3-chi paketiga murojaat qilaverasizlar. Narx qancha aka buni? 12700 akalar tushib beramiz, kamini qilib murojaat qilaverasizlar. Variant barter bank aka. Naq beraversan. Bozor necha pul qilyapti? Bozor pul bergan yo'q hali. Nomeringiz. Nomer 88961. Bo'l, bu ham sizdanmi? Bu ham. Necha buningizlar? 20. Ana shu nomerga telefon qilaveradi. Kraskasi qanaqa? Toza. Paysa premiermi bu? Full variant. Full variant do'stlar. Tonirovka ruxsati bor. Probegi qancha probeg aka? 37 ming.
37 ming yurgan. Tanirovga ruxsat olasizlar do'stlar. Cruise control, multimedia rol. Xullas, mashina fulldan ukam deyapti. Gazi bormi bunaki? Gazi bor, 4-chi pakalikda. 4-chi pakalikda propan. Nechta bo'layapti narxini? 14700. Gentrani puliga Tracker mininglar mana akajonlarim, qop qorasidan. Nasiy savdochi, variant, barter, bank. Bozorda nechta pul qildi buni? 14 ming qilyapti. 14 ming qilyapti. Qash pulni bersa-chi qo'shmasdan. Echa qo'shib beraversin. Nomerni ayting. Nomer ashi. Hozirga buning aytgan. Hozirgi do'stlar Gentra bilan shunga bemalol telefon qilib olasiz akalar. Biz opa. Aka Gentra olyapti xolos faqat. Ha. Gentralarda akalarim davom etamiz. Akalar bu kimda? Assalomu alaykum. Nechchi buninglar o'sha reklamaga? 20. Kraskasichi. 2021 kraskalari toza. Tayyor bankda puli bor. Qaysi bank? Hamkor bank do'stlar, murojaat qilasizlar, dokumentini chiroyli qilib kelishilgan holatda bemalol olib ketaverasizlar. Yurganini qancha dedingiz? 145 ming akalarim. Salonlarimiz ham ko'plar, avtomat korobka, sidenya, patolog do'stlar, mashinani ko'rinishlari, orqalarga tonirovka arxib qo'ygan mashina qilib, bu tomondan ham bitta ko'rib bahosini berasizlar, akalarim. Ha, bu tomonlarni ham ko'rdilar. Xudolasa kelib ko'rib tekshirib olib ketaveradi deyapti. Hozir bankdagi pullarini ham yo'g'ini sizlarga so'rab beraman. Aka, bankda qancha puli bor? 3 million. Hozir oyma-oy necha puldan to'lash kerak? 3800. Standart bir xili. 3 800 000dan necha oy qoldi? 7 oy qoladi. 7 oy qolgan bo'lsa 41 oy qoldi do'stlar. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar, kelishilgan holatda narxi 7000 ozgina. 7000 dan ozgina kelishtirib beramiz, qolgan bankini uzib olishga kelaram. Bozor qilmadim aka buni? Nomeringiz? 90. Aha. 201. Aha. 450. Bo'ldi. Akalarim, telefon qila olasizlar. Gentra 18000 qani? Semichkalar keldi. Semichkalarni mana sotyapti shepim. Ha, boy aka. Mana semichka. Semichkani udari mana. Ha, stakanni ochdi. Tishiga chaqmaganini chuya kiradi. Yashang brat. Soch ko'raytir, soch ko'stiradi mana. Qani aka? Nechchi buningla? 18. Kraskasichi? Bitta orqa eshigida bor do'stlar, yili 2018. Yurgani qancha buni? 117 000 yurgan do'stlar, ko'rlarchi. Pozitsiyachi? 3-chi paysa luklari abez, mabez ham yo'q bor. Puli qancha buni aka? 11200. Akalar kami bor. Nasiy savdo, variant, barter, bank. Bank. Bozor qancha qilyapti? Sorashani yo do'stlar. Kamisizlarda bemalol nomerga telefon qilasizlar. Nomeringiz aka? 93. Aha. 787 31 32. 31 32. Jikaychi kimdan jikka? Bu ham sizdanmi? 18 kraskasi qanaqa buni? Kapot kirildi. Kapotda kirildi. Yurganichi? 260 ming. 260 ming. Gazi bor. Pozitsiya 1. 1. Tanirovka ruxsati bormi buni? Bor akalarim, mexanika korobka. Yurgani qancha dedingiz? 260 ming. Narxi necha pul buni? 9000. 400 kamini qilib beramiz do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Bunga ham shartlari bir xil akalarim, nomerlar hozirgi nomer, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar do'stlar. Molimni qo'yimni sotaman deganlarga ham kelishib 1 hafta, 2 hafta ajdani yo'llari bor. Anjondamiz. Sog' bo'ling, brat. Xo'p, mana yana bitta do'stlar Gentra. Qo'shib bering bu aka buni. Akam o'zi bilan o'zi olaman. Bu yerda ham Gentralar do'stlar. Bu yerda ham Gentralar mana. Gentralar juda ko'p do'stlar. Xaridorda o'zi yo'q, ey. Bollar, bollar. Jigarlar. Dollar kursini ora-orada aytib qo'yaman do'stlar. 1 million 200 68 ga chiqdi menimcha. Dollar ancha ko'tarilib qoldi O'zbekistonda. Ko'raverasizlar. Gentralardan emasmi? Gentralar bor do'stlar, egalari yo'q. Chunki bozorda xaridorni o'zi yo'q. Boy aka, bu sizdanmi? Kimdan bu Gentra? Xo'sh, bu reklamaga? Yo'q, yaxshi emas. Puli qancha o'zi? 14. Yilichi? 23-24. 23-24. Fulidan faqat luki yo'qdan aka. Bozoringiz bersin. Bo'chi shepim, xo'sh, bu reklamaga? Necha o'zi yili? 14. Pulichi? 2014 ekan do'stlar, 8000 kam bor. Bunga ham ruxsat yo'q ekan. Shart emas ekan bu ham. Bu kimdan aka, Gentra?
Sizdami osh tog'a? Qo'shib ber reklamaga. Assalomu alaykum. Nechchi yil? Shekil o'tgan safar qo'shib ketdi shekil. O'g'il qo'shdi. Yili nechchi o'zi buni? 22. Pulichi? Pulini 13800 degan. Bozoringiz bersang 22 13800 deyapti-ku do'stlar. Kami bor ekan. Tak, davom etamiz do'stlar. Biz bozorda yuribmiz do'stlar. Bozor degani bu bog' degan. Unisi bo'lmasa bunisi degani jigarlar. Boy aka buni qo'shib ber reklamaga. Nechchi yil? 2019-86 ming yurgan. Tekshirtirib olaveraman probegini. Probegini ham, yurganini ham, kraskasini ham, xullas liboyini ukam bemalol tekshirtirib olaversin demoqda. Telefon klasslar. Aka texnik holati behijolatda buni shef? Behijolat. Qayerda mashinasi bu? Shu yerda Anjon. Anjonning mashinasi do'stlari. Abdullargacha almashtirib qo'ygan tayyor. Abdullargacha almashtirib chiroyli qilib tayyor qilib qo'yganman deyapti. Sideniya, linonum, chixol. Motorlarimiz ana sizlarga holatlari metan gazlari bor jigarlar. Narxi necha pul shapam? 10600 chekamiz. 10600 akalar jindek kami bor. Telefon nomeringiz? 97. 339 7177. 7177. Akalar telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. 7 puli borga aytgan ketadi. Necha oyga? 6 oy, 7 oy. 6000 puli borga, 7000 puli borga, 6 oyga, 7 oyga variantga bank taralashtirmasdan o'zaro uzvorishga akalar gaplashamiz sizlarga gentra. Ana bor ekanu. Aka bozoringizni bersin. Ashaqa akalardan ko'paytirish kerak, chunki variantga so'rayotgan obunachilarimiz juda ko'p jigarlar. Bu gentrachi bo'yicha qo'shib qo'yaymi, kimdan bu? Hozir mashinada. Bugun bir do'stlar bir 10 ga yaqin gentrani o'zi turibdi, lekin egalari yo'q ekan. Ey, aka assalomu alaykum. Tinchmisiz? Qo'shib qo'yaymi bo'yicha bu reklamaga? Nechchi yil? 2022 fulidan. Tozami? Orqa kirillo kapotda kraskasi bor, narxi 13200 kamini qilib beramiz. Probegi qancha aka buni? 30 ming. Tekshirtirib olaverasiz probegini ham. Qayerda mashinasi? Semashkada. Anjon shahar Semashkani mashinasi do'stlar, probegini bemalol tekshirtirib olaveraman. Aytdim kraska aka? Bu tomonidan. Bu tomonda do'stlar bor ekan kraska. Ko'rsatib, tekshirtirib, bemalol haydab ko'rib olaverasiz. Motor haydovchilari behijolat aka? Pulini 13000 200 kami bor. Variant barterchi, nasiya savdo. Kelishaveramiz. Ana unga nimaga berasiz? Variant bosh to'lov necha pulga berasiz? 5000 deyishi mumkin, 4000 deyishi mumkin ko'pchilik. Kelarsa maslahat qilamiz. Nomeringiz aka? 93630. 0930. Akalari mana sizlarga variantga yana bitta mashina, shu bilan bir turin sinimi ko'rsatdim gentralar jigarlar. Davom etamiz akalarim. Gentralar bor, gentralarning naqshidir. Bu yoqlar ham do'stlar bank bo'lib ketgan. Mana gentralar bor, kobalt undan yaxshidir. Voy aka buni qo'shib qo'ying reklamaga. Nechchi o'z yili? Puluchi. Yurgani qancha? 71 ming. 2023 12 ming deyapti do'stlar, 71 ming kam bor ekan. Bu ham mumkin emas deganlar. Qo'shish. Xo'p, bu gentranichi boy aka, qo'shib qo'ying reklamaga. Yili nechchi? Puluchi. 7.5 ming kami bor do'stlar, gentra bor degan 2015, lekin ruxsati yo'q ekan do'stlar bunga. Shuning uchun doim aytaman, bozorga kelsanglar aka, qolipi yo'qdi bozorda. Odamlar gapiraveradi, o'tirib olib kamera ana videoni tagida qimmat deb arzonlari ham uchrab qoladi. Bu chishapim qo'shib qo'yaymi? Hozir bittasi qo'shib ketdi-da. Men bittasi emasman, men Mahmudjonman aka. Bo'ldi aka, qo'shing deng mana shu gapga. Yili nechchi aka? 19. Kraskasichi? Yurgani qancha? 193 ming yurgan, kraskasi toza 2019 do'stlar, zadniy vid kameralari bilan mana sizlarga. Zavodskoy metallari bilan akalarim, ancha shunda trendga chiqib ketdi do'stlar, zavodskoy metallari. Mana ko'ringlar. Motor haydovchilari yaxshimi aka? Qayerda mashinasi bu? Ana do'stlar. Dokumentlari ham sirasiz-a shepim? Ana do'stlar. Banki bor. 40 oy. Bosh to'lov necha pul aka? 5000 kamini qilib berasiz. Bozor qildimi buni? 5000 akalar kami bor. Qochib turing, bitta mashinangizni ko'rsatib qo'yib bir diskachalari bilan. Bankda puli bor. Qaysi bank aka? Kapital standart oyma-oy bir xil to'layotganda necha pulda? 3285.
Buyam do'stlar budjetli variant, bitta ko'ringlarchi. Oyatda ham bitta xuddi shunaqa budjetli variantini ko'rsatuvdim. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz aka? 91lik. Aha. 499. Aha. 1606. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Mana sizlarga qarosida. Ha Bobur aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Ahmad. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Ahmad. Boy aka, buni chi qo'shib berib reklamaga? Assalomu alaykum. Nech pul o'zi? 16.5. Bu 5 probeg mi aka? 16.5 ming baho aytibdi ekan. 5 probeg akalar. 23 eng fulidan. Mana Andijonda shunaqa baho aytilyapti ekan. Lekin Toshkent, Sergeli arzon deydiganlar endi mana kommentariyaga yozlar ekan. 17 ni pastiga bunaqa jentrani bermayapti Sergelida. Menman degan mana kelsin, 16.5 kami bor deyapti Andijonda akalarim. Lekin asli olib aytganda bu ham qimmat, hozirgi kunga lekin arzon deganlar. Shuning uchun bemalol gazini bosib olib ketsanglar bo'ladi. Xo'p, buchi boy aka qo'shib ber reklamaga. Nechchi yil? 21 qop qorasidan kraskasi? Toza. Yurganichi? 69 ming yurgan, 2021 kraskalari toza akalarim. Yurish turishlar bexijolat aka. Qayerda mashinasi? Asakani mashinasi. Ana sizlarga akalar metan gazlari bilan holat abiz mabiz. Xullas, soat maytafon bor-a? Yurgani qancha dedingiz? 69 ming. Gazichi gazi. 100 talik temir metan. Pulini qancha deyapsiz? 13500 kamini qilib beramiz do'stlarim. Mana aka nasiya savdo, variant, barter, bank. Qaysi birini kelishamiz? Pul kerak. Bozor qancha qildi? Qancha qilyapti? Nomer. Nomermi? 90lik 321 71 72. Akalarim bosingizlar gazini bemalol mashinani olib ketaverasizlar. Biz Andijondamiz, haftani juma kuni, yakshanba kuni kelsanglar Andijonda katta bozor bo'ladi aka. 3ta 1 bor ekan bu yerda. Buni chakida. Masalari bor. Yo yo, shuncha o'zi og'ir. Aha, yopiladi. Qo'shib beramishapim? Yo, acha. Puli qancha o'zi? 16 ming beramiz. Yilichi? 23. Yurgani qancha? 75 ming. To'g'ri. 16.5 ming. Bu yerda 5 probek turibdi akalar. Bitta solishtiringlar. 16 ming, bu yerda 70 ming yurgani turibdi. Gentra yili nechchafim buni? 2019. Kraska 2019 127 ming yurgan kraskalar toza akalar. Zavodskoy gazlari bor. Ana akalar. Balonlarni ko'ringlar, diskachalarini ham ko'ryapsizlar. Pozitsiya 1 aka. Pozitsiya 1 3ta diskalarini qo'yib qo'ygan mexanikasidan so'raganlarga. Aka texnik holatda kamchilik yo'q. Nechi pul puli? 10.500 kami bor. Nasiya savdo variant barter bank. Bozor qancha qilyapti buni? Kami sizlardakilarim, bemalol telefon qilib mashinani olib ketaverasizlar. Nomeringiz aka? 99lik. 235 55 51 51. Aka bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz, bosorasiz.